Yo'l harakati qoidalariga amal qilmagan harakat ishtirokchilariga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda javobgarlik belgilangan. Haydovchi va piyodalarning sodir etgan qoidabuzarliklari uchun belgilangan jarimalar eng avvalo ko'ngilsiz yo'l transport hodisalarini oldini olish va kelgusida qoidabuzarlik sodir etmasliklari uchun qaratilgan. Haydovchilarning qoidabuzarliklari uchun belgilangan jarimalarga munosabatini bilish maqsadida so'rovnoma o'tkazildi. Hurmatli haydovchi, mana sizni shaxsiy fikringiz, hozirda mana qoidabuzar haydovchilarga nisbatan jarimalar belgilangan, to'g'rimi? Ana shu jarimalar bo'yicha o'zingizning shaxsiy fikringizni bildiring. Jarimalarni siz hozir me'yorida deb bilasizmi yo baland yo past deb bilasizmi? Men uchun endi baland lekin. Sababi nima sababdan baland? Endi qilgan anonisiga qarabdi. Qanaqa narishini qiladi, o'shanga qarab jarima qo'ygan-ku endi. Kim yengil qiladi, kim og'ir qiladi endi men uchun. Lekin hech o'ylab ko'rmadim. Balki yaxshidir. Hozirga yaxshi lekin. Lekin hech o'ylab ko'rganmisiz, agar jarimalarni tasavvur qiling, svetoforni ta'qiqlovchi qizil chiroqda o'tganga 50 ming so'm shtraf bo'lsa. Ha, endi to'g'ri, qimmat deganda yaxshi tomoni kamroq bo'ladi-da. Qoidabuzarlik kamroq bo'ladi, shunisi yaxshi. Necha yildan beri transport vosita boshqarasiz? 2001-yildan beri. Demak, 20 yil. 20 yillik haydovchisiz. Haydovchilarni qoidabuzarligi bo'yicha belgilangan jarimalar bo'yicha fikringizni ayting. Ayib qilmasin, narjini qilmasin. Murojaat jalbasi yo'q. U jarimalarni siz baland deb bilasizmi yo me'yorida yo? Yo'q, jarimalar sal balandroq menimcha. Shunday. O'ylaymiz. Yana ham endi kim bilsin kimning fikri qanday. Menda endi to'g'risi oddiy ishchiga qiyin. Oyligimiz bunday bo'ladirgan bo'lsa, minimalni oyligidan oshiq bo'lib ketyapti jarimalar vaqti kelsa. U to'g'ri kelmaydi. Jarima to'laganmisiz? To'laganman. To'lagansiz. Mana hurmatli haydovchi, ana shu haydovchilarni qoidabuzarligi bo'yicha jarimalar belgilangan, xabaringiz bor, jarima to'laganman deyapsiz. Ana shu jarimalar to'g'risida o'zingizning shaxsiy fikringizni bildiring. Nima deb bilasiz? Jarimalarni me'yorida deysizmi yo baland yo past o'zingizning fikringiz? Endi jarimalar menimcha me'yorida. Agar o'sha jarima bo'lmasa, biz o'sha nima deydi, qaytaraveramiz o'sha nimalarni. Qoidabuzarlik. Qoidabuzarliklarni. Menimcha me'yorida. Hozirda haydovchilarni haydovchilik madaniyatiga necha baho qo'ygan bo'lardingiz? Mana ayol haydovchi ekansiz, mana yo'lda rulda ko'p yurasiz. O'zi umuman olganda Sirdaryo viloyatining haydovchilarni haydovchilik madaniyatiga necha baho qo'yardingiz? Endi hamma har xilda. Menimcha bir xili yaxshi, bir xili yomon. 3 baho qo'yardim lekin. 3 baho qo'yardim. Haydovchilarning qoidabuzarligi bo'yicha jarimalar belgilangan. Ana shu jarimalar bo'yicha o'zingizning fikringiz. Men jarima bo'ladi-da, narsani qandan keyin qilish kerak-da. Ha. Jarima solish kerak. Narsani bo'lmasa u to'xtatmaydi-ku, misol. Nima deb o'ylaysiz? Jarimalar me'yoridami yo baland yo past? Bir xili baland, bir xili past. Eng kami bir aligida bir akladda. Yarim akladni ko'rmadim lekin shu vaqtgacha. Rimen yarim aklad. Ha, kamaytirsak ko'payishi ham mumkin. Chunki hozir yosh bolalar otasini aligisiga olib o'zida yo'qda. Katta kichikni hurmat qilmay bo'lmaydi. Jarimalarni me'yorida deb bilasizmi? Ha, me'yorida. Me'yoridami? Hurmatli haydovchi, necha yillik haydovchisiz? Necha yildan beri? 30 yillik. 30 yillik. Hozirgi kunda, mana bugungi kunda haydovchilarning qoidabuzarligi bo'yicha jarimalar belgilangan. Ana shu jarimalarni siz me'yorida deb bilasizmi? Qanday fikringizni ayting? Endi u davlat chiqarib qo'yilgan qonun shekilli. Narushenie qilmaslikka harakat qilyapman, narushenie ham yo'q, bunaqa to'lovim bo'lmagan. Bunaqa to'lov qilganim yo'q hali. Uni bilmayman, nimaligini ham bilmayman. Demak, hamma haydovchilar yo'l qoidalariga amal qilib yursa, ana shu jarimaga tushmaydilar. Shart bo'lmaydi. Me'yorda deb bilasizmi mana shu jarimalarni? Endi ko'proq, конечно, bunaqa oyliklar yo'q-ku. Men lekin to'laganim yo'q, o'shaning uchun bilmayman ham uni ko'p kamini. Qoidaga chunki amal qilib yuramanda, shuning uchun to'lov qilganim yo'q, uni ko'p kamligini ham bilmayman deyapman-ku qizim. Hurmatli haydovchi, necha yillik haydovchisiz? Necha yildan beri avtotransport vosita boshqarasiz? Hozir 65 ga kirgan bo'lsam,
22 yaşında başladım ben. 22 yaşında. Hmm. Demek? Şimdi 43 yıllık tecrübeye ege haydovchisiz. Şimdi. Nima deb o'ylaysiz? Haydovchilarning qoida buzarligi bo'yicha jarimalar belgilangan. Ana shu jarimalar bo'yicha sizni shaxsiy fikringiz me'yorida deb bilasizmi? Baland, past? Baland, baland. Ayniqsa biz pensionerlarga yaxshi baland. Necha yildan beri avtotransport vositasi haydaysiz? 2015 yildan beri. 2015, demak 6 yillik haydovchisiz. Nima deb o'ylaysiz? Haydovchilarning qoida buzarligi bo'yicha jarimalar belgilangan. Ana shu jarimalar me'yorida deb bilasizmi? Albatta me'yorida. Sabab? Endi hamma hech kim qonunni buzmasin, hamma qonunga rioya qilsin deb o'sha qonunlar ham shular haydovchilarga o'qib chiqariladi jarimalar. O'zingiz jarima to'laganmisiz biror marta? Jarima yo'q. To'lamagansiz. 6 yildan beri, demak, qoida buzarlik sodir qilmagansiz? Yo'q.